1388 yıl. Yalı Deryası. Taksir, bu ondan bilen gepleş gerek. Belki bizge mukofat verişer. Çünkü yılın bolaları var ve... Gepemden dikkat bile eniştiler. Biz mahsus koşullarımız. Tez arada boyup gidemez. Menge inşana vereyim. Tez artımdan yürüyler. Kana. İş değil mi? Boyup giderken biz. Ertege tan saharlap manzilimizge kaytemiz. Ha bolada. Karol. Biz mahsus koşullarımız ki bu. Zabıt maha tayyar mısınız? Koşun çekinişke tayyar. Biz hücumge uçuşumuz gerek ki. Bakın biz tarihimizin yangi sahifasını açamız. Büyüklüğümüzün ispat kılın. Şan şaraf vakti geldi. Şaşmayın. Onu zin uçar. Onda yıkılmayın. Barca askerler yakdır buluşları gerek. Kana kulağım sende. Gepirçi. Leye dünge bir kadem kol gende. Nenge çekin yapmaz. Nahat yüşünü çünmeyetken bu sen. Eğer gitmesek birinciden. Taşkın vakti de yolda çalgıyımız. Doğru. İkinciden yağmur vakti de oklardan faydalanış cüneyem kıyım buladı. Ha? Üçüncüden gerek bu kası hiç kim bizge yardan bir almaydı. Doğru etes. Şuna hangi küçük devlet ülken saltanatke hücum kılışı bir adablıktır. Ne mi? Düşmanlarını kayda bir barış bir adablık mı? Onlarla hücum kılıp ulpan salışımız gire gidik o. Sadece o. Onu diye eskersen onu namın cahil örgütesen. Ama bu akılsızlık o taksir. Saltanatın zulmüge karşılık kılış bir adablık mı? Yomurda deyip gelecekten vazgeçişçi. Siyon kurtarış. Adablık kiradı mı? Sizler hakimiyetine tartıp alıp, memleketini uzun gizge boysundurışke karar kılıyor sizler. Doğru ayet yapmam mı? Maha, sen getayan sen boladı mı? Ben memleketinin bolu barışta iştirak etişini istemeyim ben. Yakşısı baskıncı bol gelin makul rah. Yakşı, yürüyün. Süngil, gittik. Yaramaz! Yakşı, sen oğlunu kayıtıp görmeyeceksin. Bunçalar şapkatsız bulmayın. Ahır buradar mısın o?
o'zing shuni xohlading. Olg'a! Sizlar kemasi kapitani Soma. Sizlarda 10 ta Buda haykalchasi bormi? Ular boshqa kemada. Yog'ochlar ostida. Budaga sharaflar bo'lsin. Evol. Agar o'ldirmasang unga bog'lanib qolasan. Keyin bu ziyon yetkazishi mumkin. Shuni esdan chiqarma. Haykalchalarni topinglar. O bo'ladi. Oltin. Buni qaranglar. Qoyil. Ayollarni sotishar ekan. Qo'rqmanglar. Sizlarni uyingizga jo'natamiz. Opajon. Kimni opa deyapsan? Meni o'zingiz bilan olib qoling. Meni dadam qullikka sotib yuborganlar. Bizni hayotimiz xavf-xatarga to'la. Qulliklardan xavfliroq emasdir. Ovqatingizni pishiraman, kiyimingizni yuvaman. Qolaversan, ayni bizga kerakli odam ekan. Suvga tushib ketdi. Shunaqangi qimmatbaho buyumni ham suvga tushirib yuboradim odam. Ostan tushib ketdi. Qanday falokat bo'ldi-ya? Qara, qara. Ye? Qoyil, uddaladi shekilli. Barakalla. Qoyil. Qoyil.
dengiz qora, qizil dengiz esa qizil, oq dengiz esa oppoq. Hamma dengizlar ham moviy rangda bo'lavermaydi. Aftidan siz juda ko'p qiziqarli sarguzashtlarni boshdan kechirganga o'xshaysiz. Boda ham juda ko'p sayohat qilgan va yuzda tabassum bilan Ummon uzra uchayotgan. Men Sariq dengizni kesib o'tganimga qadar juda ko'p sayohat qilganman. Dengizmi yo boshqa narsami nima bo'lsa ham sariq rangda bo'lgani ma'qul. Nima bu? Bizni hududda qanday odamlar paydo bo'lib qolishdi? Bu rostdan ham juda g'alatimi, a? Bas qiling. Quruq gaplar joningizga tegmadimi? Keyin nima bo'ldi? Nima ekanini bilmoqchi bo'ldik. O'sha notanish odamlarni oldiga vakil jo'natmoqchi bo'ldik. Daxlsiz suvlarda uchrashmoqchi bo'lgandik-da. Asosiy gapga o'tsangiz-chi? Biz yo'qoldi jo'natdik. Ana u tentaklar esa qandaydir Solomonni jo'natishibdi. Ota nima edi-ya? Hozir esa bolaychi. Kil Pavalenni yedi. Yevolini chilparchin qilib tashadi. Shunda 500 kishi unga otildi. 5000 kishi edi. Shunaqa ko'pmidi? Har holda 500 dan ko'proq edi. Unga 5000 kishi hujum qildi. Dengiz qip-qizil rangga bo'yalguncha jang davom etdi. Abba, bundan nima foyda? O'sha sassiq aynagan balig'ni deb shuncha kurashdikmi? Har kuni shu rasvo balig'ini yeymiz. Qornim og'riydi. Endi nega hammani ishtahasini buzyapsan? Aytishlaricha kapitan o'ziga 12 xonali uy sotib olganmish. Biz pullarimizni qachon olamiz, ha? Gap sotishni bas qilinglar. Biz bitta oilamiz. Xonim, o'zingiz kema boshlig'i bo'lib qo'ya qoling. Buni qanchalik kutayotganimizni bilsangiz edi. Sizdan zo'r boshliq chiqadi-da. Tilini tiyib o'tirsa bo'larmidi? O'lganda ham sendan qaror chiqmaydi. Men o'ylab qoldim, aliy. Sen o'ylashni kim qo'yibdi? Bunday paytda haqiqiy qaroqchi shu ham sira odam bo'lmadi-da. U allaqachon boshqa ish topish kerak edi. Qaroqchida ham dengiz kasali bo'larmishmi? O'rgildim. Ichaga maqtarilib ketyapti-ya. Dengiz kasali ham jonim ketdi. Ammo pinyani oldi hisobot berishim kerak-da. Agar bosqinchini olib kelmasam, kallamdan ayrilaman. Oilashimcha bu vaziyatdan qutulishni yo'lini topamiz. Men sizga 7 qaroqchi beraman. Qurqiya. Bu qanday qarisig'adi, ha? Ular bir to'da qalang qasanglar xolos. Ishonmasangiz o'zingiz tekshirib ko'ring. Qaroqchi, labbay. Oqsoch. Labbay, kichkina, labbay, baqaloq, shu yerda man, o'tkir ko'z dengiz toychasi, shu yerda man. U qanday odam, ha? Shu qaroqchilar kapitani ekanmi? Yubkasining o'zginasi. Nima bo'lganda ham bu menga yoqmadi. Ularni bog'lang. Bo'lmasa. O'z birodarlaringizga xiyonat qilyapsizmi? Aramizda qalang'i qashang'ilar ko'payib ketdi. Ular menga birodar emas. Xonim, yordam bering. Qaroqchi bunday ish qilmasligi lozim. Ularga homiylik qilmoqchimisan? Qanday sirpetdik. Ularni olib keting. Kapitan, shu ayolni menga sovg'a qiling. Bu ayol meni o'ng qo'lim. Uni ortida turgan qizga nima deysiz? Uni olib keting. Ablah, qo'yib yuboringlar. Men qaroqchiman-ku. Hoy, qo'linglar ol. Bas qilinglar. Uni qo'yib yuboringlar. Qolganlarga musallas va go'sh bering. To'yib yenglar, ichinglar va ularni unutinglar. Dengizda faqat qattiq qo'l. Oy, yaramasin. Kapitan, bunga qanday hatingiz sig'di? Cho'chqalar minnatdor bo'lisharmidi? Men ularni himoya qilaman.
necha puldan tushdi? Ko'zingni uyib olish kerak seni. Shoshmay tur. O'tmishda qilgan yaxshiliklaringiz haqqi taslim bo'lsangiz, sizga shafqat qilaman. Qaroqchini ikkita yo'li bo'ladi. Yoki ajdarxona oldiga ko'tariladi. Yoki suv juda ham sovuq. Unga ko'rpa beringlar. Chosonning alohida mavqei bo'ladi. Saltanatda odillik va halollik hukm surish kerak. Chosonni mustahkamlash uchun sizga davlat muhrini hadya qilamiz. Bundan buyon Xoqon saroyi sizlarning gullab yashnashingiz uchun g'amxo'rlik qiladi. An'analarimizga va siyosiy odob qoidalariga rioya qilgan holda siz saroyga 500 saroy bekalari va 200 haram og'alarini olishingiz kerak. Hurmat e'tiboringiz uchun tashakkur, obuyuk Xoqon. Xo'sh, mana buni Chosonga olib borishimiz kerak. U yerda tinchlikdir deb umid qilaman. Ishqilib qo'zg'olon ko'tarilmaganmikin, ha? Hey. Men shunchaki xavotirlanyapman. O'zingiz o'ylab ko'ring. Axir siyonchilar hokimiyatni egallashlari mumkin-ku. Davlatning nomi va muhriga e'tibor ham berishmaydi. Buni istagan odam qilishi mumkin. To'g'ri emasmi? Agar hamma qo'rqaversa, kim davlatni tayanchi bo'ladi? Nima bu? G'alati tovushni eshitdik. Bu yerlarda qaroqchilar juda ham ko'p. Hamma tayyorlansin. Hamma tayyorlansin. Tayyorlaning. Qo'qusing. Ey, bu nahang-ku. Elchini tinchini buzishga qanday jur'at etdi? Uni tuting! Tutinglar! Davlat muhri Chosonni
davlat muhri. Telba yo'lbarslar! Qayerdasiz? Esimni yeb qo'ydim shekilli. Faqat jinnilargina yo'lbarsni chaqirishi mumkin. Telba yo'lbarslar! Shunaqa charchadimki. Hozir yiqilib tushsam kerak o'g. Tog'larda havo shunaqangi tozaki. Faqat uy. O'rmon ruhlari. Biz Sunak tog'idagi telba yo'lbarslarmiz. Bizga qo'shilmoqchi bo'lsang, bu yaxshi. Bizga o'zing haqingda gapirib berchi. Shul bo'lman. 10 yil haligi qaroqchilik qildim. O'nlab janglarda ishtirok etdim. Mamlakatdagi eng yaxshi qaroqchilardan biriman. Endi siyonchilarga qo'shilmoqchiman. Agar meni safingizga qo'shsangiz, bebaho tajribam bilan o'rta olishaman va zafar kuchingizga yordamlashaman. Meni qabul qiling, iltimos. Yaxshi, yaxshi. Agar shunaqangi qobiliyatli bo'lsang, nega dengizni tashlab ketding? Nima? Baliqni yoqtirmayman. Juda ham badbo'y. Men faqat go'sht yeyishim kerak deb o'ylayman. Men rost gapiryapman. Seni haydashdimi? Haydashdimi deysizmi? Albatta yo'q-da. Haydashgan ana. Sizlayam bunday emas-da. Nega bunday deyapsiz? Hoy, safsatani to'xtat. Haqiqatni gapir. Yaxshi. Bu safar haqiqatni aytaman. Qaroqchi ekanligimda. Obro'yim va boyligim bor edi, ammo hayotimni bekat o'tkazib yubordim. O'shanda bu yorug' olamda nima uchun yashayapman? Nega bunday yolg'izman deb o'ylab qoldim. Nimani noto'g'ri qilyapman? Bir kuni haqiqiy erkak kabi ishonchi bo'lishga qaror qildim. Ko'zim yarq etib ochilib ketdi. Erkaksan-ku. Toqqa bor edim o'zimga o'zim. Ha? Toqqa borishim kerak edi. Xuddi shunday qildim ham. Bo'ldi, bas yetar. To'g'ri, sal g'alatiroqsan-u, ammo boradigan joying yo'q. Demak, qolishing mumkin. Shulbon 30-chi o'rinda bo'ladi. Sidqidildan mehnat qilishing kerak. Nega 30-chi o'rinda bo'laman? Shuncha tajribam bilan-a? Meni urmoq soqollari orasida bo'lish kerak. Ay, oqsoqol. Borib ko'rish uchun. Yo, onasining o'zingdan ketmagani menga. Bor, haddingdan oshma. Taqsir, bezovta qilganim uchun sir. Keling, o'tiring. Yaramas. Qanaqasiga nahang muhrni yutib yuboradi. Soqchilar, kallasini uzang. Hazrat oliylari. Bu juda qisqa to'g'rimi? Ammo men haqiqatni gapiryapman. Balki rostini aytish kerakmikan, a? Bunchalik landavurlik qilishga qanday qadding chiqdi? Ammo men davlatning nomi yozilgan nomani saqlab qoldim. Agar u yo'qolganda edi, siz emas, men javob bergan bo'lardim. Ikkalamiz ham qatl etishardi. Undan ko'ra dengizda o'lib ketsam bo'lmasmidi, ya? Eh, ming afsus. Mukamma, dunyodagi muvozanatni yo'qotmaslik. Agar odamlar bundan xabar topishsa, sulola xudoning qahriga qolgani haqida mushmishlar tarqaladi. Men nima qilmay? Cho'son uchun qilaman. Hech qanday nahang bo'lmagan. Sizlarga qaroqchilar hujum qilishgan. Hazrat oliylari, xizmatkoringizni avf eting. Nima? Shoshma. Nima gap o'zi? Sodir qulingiz Hansamjil
بویک مین سلالس خاکانو بلن اوچ رشودن قید گلیتب کریا سلالسن خجمگه اوچ رده اولر دولت مخرنه تارتب آلشت خزرت آلیلره مخرنه ما تارتب آلشت ما یاخ من قایبی بارین تری قیچ که قنده حتین سخده صادق قلنگی سوزنو ولدر محچی بولده گرچه من دولت مخرنه سخلب قلالمگن بولسم ده اما بس دولتمزنه ینگه نامو یازلگن نامانه احتیاط خلشمز گرگه ده حضرت آلیلره demak yangi nomi choson ekanda ammo muhr meni avf etding bizni avf eting dushmanni yo'q qilish kerak tog'lar va dengizni korona qoldiqlardan tozalashimiz kerak ovozingni ochar ko'zimdan yo'qoling choson urush e'lon qiladi barcha tog' bosqinchilarini va qarovchilarni qirib tashlang menga muhrni qaytarib olib kelinglar muhrni qaytarib kelamiz zudlik bilan 15 kunda faqat 15 kunda gapimni tushundingizmi ha hazrat oliylar ma'lumotlardan aniqladimki savdogar cho oltin va kumush olib kelayotganmish 20 nafar odam bilan kelyapti rohib belgi beradi kichkina labay endi sen kichkinasan belgi berilganda arqonni chopasan keyin men paydo bo'laman yo'lboshchi yo'lboshchi nega mendek tajribali odam hujumda ishtirok etmaydi nega arqonni men qirqishim kerak senga aytilgan shiqil arqonni doim kichkina qirqadi menga ishonsa bo'lardida tayyorlaning yo'l bering xo'jam bekor qilinadi kesib yuraymi bekor qilinadi kesaymi nima bekor ular ko'pchilik ketinglar ketish kerak keting deyapman kesaymi mana ular kelishyapti qochish kerak nima bu va bo'ldi chiqinglar tezroq hujumga ko'ryo bezorlari ortidan quving meni ortimdan yugurmanglar turli tomonlarga qochamiz tog'da uchrashamiz tezroq yo'l boshlovchi ana unisi yo'l boshlovchi ekan yaxshi meni tashlab ketmang tashlab ketmang bu yoqqa yuguringlar men ortimdan emas yo'q qolinglar yo'q ortidan yo'l boshlovchi ekan uni tutish kerak qancha qoldik yarim odamimizdan ayrildik keyingi safar lesinger bilan to'qnashamizmi nega boylarni tunaymiz kambag'allarni tunasak ham bo'ladiku menga qara o'lib tirilib sizlarga belgi bersam ham nega qochib ketmadinglar uni safimizga qo'shmaslik kerak edi u bo'lmaganda mo'may pulga ega bo'lardik
doim mo'may pul haqida gapirasan, ammo sirayam qo'limiz pul ko'rmayapti. Xudoni bergan kuni yulduzlarni kavlab qobon ovlaymiz. Jonga tigib ketdi. Shu ham hayot bo'ldimi? Ming afsus. Bo'ldi. Tushkunlikka tushma. Qirol qo'shinlari faqat tashqi qarashdangina dahshatli xolos. Quyosh botishi bilan hammasi uyga tun taraqqay bo'ldi. To'g'ri aytyapmanmi? Ha, to'g'ri. Yo'lboshchi, u yoqqa qarang, u yoqqa. Bu haligi gaplaringiz ish bermadi. Yigitlar, faqat vahimaga tushmanglar. Xo'p, vahima qilmaymiz, ammo bu yaramaslar sira ham uxlamaydimi deyman. Yo'lboshchi, qochinglar! Nega ham shu la'nati tog'larga keldim, ha? Ming la'nat! Yashashni xohlaysanmi? Seni odamlarning qirolni o'ldirishga urinishgan. Bir vaqtlari oldingi qo'shinlar deding. Demak, naqangni tutishim kerak ekanda. Peshona yorib muhrni top. Agar shunday qilsang, istagan narsangni olasan. Uddalay olmasang, nima bo'lishini bilasan. Xolinga maymunlar yig'laydi. Men faqat bir narsani bilaman. Hech qanday xatoga yo'l qo'yilmaydi. Senga kichikroq qo'shin beraman. Bugun chetdan mina ol. Ertadan ish boshlaymiz. Bu ishda imillab bo'lmaydi. Unga ishonsa bo'larmikin? Men odamlarga ishonmayman. Ularning istagiga ishonaman. Afsonaviy yevol senmisan? Dengiz hozir juda ham xavfli. Sizni bu yerga qanday shamol uchirdi? Bunaqang. Bir nechta kemadan ham katta. Uning beliga bayroq sanchilib qolgan. Uni tutasizlar, men esa ichini yoraman. Tushunarlimi? Kemamiz baliqchilar qayig'i emas. Nahang ovchilari kemasi ham emas. Nahanglar qirol ajdarxoni elchilaridir. Bu mavjudotlar Tangri marhamatini yoki tavqi la'natini olib kelishadi. Biz ajdarxoga topinamiz. Bu ishdan bosh tortishingiz mumkin, ammo unda baringizni qirib tashlashimizga to'g'ri keladi. Bu ish qo'lingizdan keladi deb o'ylamayman. Bu ish qiyin bo'ladi. Ammo men barchangizni, oilangizni qidirib topaman. Erkaklar, ayollar, qariyalar, bolalarni, sizga guruch yoki suv sotishga haddi chiqqan qishloqlarni kulini ko'kka savuraman. To sizlar taslim bo'lmaguningizcha hammalarini tutib, kallasini tanasidan judo qildiraman. Ikkisanda. Nega bizni oldimizga keldingiz? Kema shamolga dosh berishi mumkin, ammo tezligi past. Biz nahangni taqib qila olmaymiz. Ammo sizni tezligingiz nahangni tutish uchun yetarli. Mana shuning uchun ham sizlarga 10 kun muhlat. Balki bu bir ko'z bizga pand bermoqchidir. Bundan unga nima foyda? Oldin hammasini aniqlaymiz. Yo'qol, men xonimni o'ng qo'liman. Qanday qarorga kelding? Bular harbiylar. Tirik qolish uchun ularga bo'ysunishimiz kerak. Demak, rozi bo'larkanmiz-da. Finandoga boramiz.
Ketdik, vaqt bo'ldi. Ovqat esa tomdan tashaysan, ha? Go'sht yegim kelyapti, go'sht yegim bor edi-da. Buyuk-buda. Qanchalar baxtsiz jonivor, ha? Abba. Uni qara. Mayli, yura qol. Qani ketdik. Suratda hayotdagidan chiroyliroq chiqibsiz. Odamlarning e'tiborini tortma. Ishni pishiramiz, g'oyib bo'lamiz. Tez-tez kelib turing. Конечно. Ох, как хорошо. Такие нежные ручки. Не останавливайся, пожалуйста. Похоже, ты устала, да? Ты можешь сесть на меня сверху, чтобы было удобнее. Предводитель Чан сдал нас солдатам, решил подставить нас. Я ничего не знаю. Неужели вы столкнулись с солдатами? Совсем неожиданно. Bizni qurol askarlarga sotishga qanday hadding sig'di? Gapa. Ont ichaman. Bu tasodifan bo'ldi. Nima, meni bilmaysizlarmi? Sizni taqdiringizni o'zgartiradigan bir narsa bor. 30 o'ram shoyi evaziga aytaman. Sabrim tugayapti. Hali 20, 10, 10 o'ram. To'lamay qo'ya qoling, tekinga aytaman. Qo'rqqanni oltin va kumushlari ortilgan kemasini nahang yutib yubordi. Hozir hamma shuni gapiryapti. Kemani yutib yubordim. Baliq, qotishmay, nahang kemani yutib yubordi. Bunday bemani gapni qayerdan olding? Kemada muhr bor edi. Muhr? Muhr dedingmi? Voy! Yordam bering! Erkaklarni suhbatiga aralashadigan bu ayol judayam boyovchi shekilli. Shundaymi? Qani o'sha erkaklar? Men faqat yovvoyi itlarni ko'ryapman. Va bitta taqir bo'rini ham. Aftidan xonim tog'liklar kimligini bilmaydilar shekilli. Ko'rinishi sanchagina zebo. Kimsiz o'zi? Balki tanisharmiz. Telba yo'lbars. Meni nomim bolalar yuraklarga qo'rquv soladi. Telba yo'lbars senmisan? Aslidan rostdan ham esingni yegansan shekilli. Yo'lingizdan qolmanglar. Namuncha yejading? Xonim bir urushda seni chalpak qiladi. Siz to bosqinchilarmisiz? Endi sizlarni kavlab olish qiyin bo'lsa kerak. Bunaqangi qalang'i qasang'ilar bilan ovora bo'lish obro'yimizga to'g'ri kelmaydi. Bularni ko'ring. Eshitishimcha yevropalik va arab savdogarlar juda ko'p o'qotar qurollar olib kelishganmish. Ularni nima qilasiz? Nima nahang olamoqchimisiz? Men xoqoni sovg'a qilgan muhr hozir nahangni oshqozonida. Bu esa xosiyatsiz belgi. Ha, xonim. Demak, yordam berasizmi? Men mashhur pakmanku. Ammo mamlakatdagi to'stopolalar, betartibliklar va qirol buddaviylikni urug'ini yo'qotmoqchi ekanligini hisobga olsak, bu haykalchilarni sariq chaqaliga ham qadri yo'q. Ha, xonim, qadri yo'q. Bular sen uchun haykalchalar, ammo men uchun bir talay oltin. Narxini oltinda. Menga qara. Seni mamlakat emas, dengiz boqadi. Biz esa dengizni egalarimiz. Hammasini tushundim. Biz ertaga kelamiz. Yanglishmasam, bu 2, 3 yo'q.
yil muqaddam bo'lganda. O'shgan ummonda biz 120 nafar dengiz askarlari bilan to'qnashdik. Ey, qara tag'in go'sht kuyib ketmasin. Bilasizlarmi? Ular bizni qaroqchilar ekanimizni bilib, tiyori chiqilib qolishdi. Bir safar 5000 qaroqchiga qarshi 1.5 oy jang qilganmiz. Dengiz suvi qip-qizil rangga bo'yaldi. Keyin 17-chi dengiz jangi bo'ldi. Quyon kuyib ketdi-ku. Voy, yaramas. Nima deding? Quyon kuygani yo'q. Qara salgina qovurilib ketdi xolos, demoqchi edim. Men yaxshi qovurilgan go'shtni yaxshi ko'raman. Kim u? Boshqa kim ham bo'lishi mumkin? Men rohibman. Men bilan birga og'ir kunlarni boshdan kechirdingiz. Har kuni go'sht yeyolmadingiz. Har kuni ichkilik ichishingizni aytmagandim, ammo va'damni bajara olmadim. Shunday. Shunday va'da berganmiding o'zi? Sizlarga bir narsani aytmoqchiman. Ha, bo'pti, men hammasini tushundim. Shu kun kelishini bilardim. Bunga allaqachon tayyorlangandim. Nimaga? Tarqalishimiz kerakligini shama qilyapsan-ku. Shuni aytyapman-da. Yo, unday demadim. Shu siz ham juda uzoq vaqt birga bo'lding. O'tiringlar va gapni oxirigacha eshiting. O'zingizni ehtiyot qiling. Qani turinglar, ketdik. Nimadir qilish kerak-ku axir. Qaroqchilar nondiga qanday borsak bo'ladi? Aniqlaymiz. Oltin va kumush to'ldirilgan kema bor. Eshityapsizmi? Shoshma. Kema? Xo'sh, keyinchi? Bu Xoqon meni qimmatbaho narsalari to'latilgan kemasi. Demak, Xoqonni xazinasi ekanda. Juda katta. Albatta-da, axir uni Xoqon meni o'zi yuborgan-ku. O'sha kemani. Buni tushuntirishim qiyin bo'ladi deb o'ylayman. Ole, agar ichim qizib ketyapti, gapirsang-chi axir tezroq. O'sha kemani katta balo yutib yuborgan. Nimalar deyapsan? Qachondan beri bilasan-ku bizni? Hali ham qoidalarini o'rganib olmadingmi? Yo'lboshchilik gapirib bo'lma. Nima? Baliq kemani yeya olarmikan? Baliq, ha? Meni tonka deb o'ylayapsanmi? O'ldirib qo'yasan. Qani, gapir. Qo'sh, hammasini ayt. O'sha xazina ortilgan kemaga nima bo'pti? Qizmay, tomizmay. Hammasini gapirchi. Kema, u baliqni oshqozonida. Ey, ispaslar. Landovar, yana go'shtni kuydirib yuboribsan. Nega qaramading? Kattasi ham, kichigi ham bir ko'r. Hammasi tonka. Juda jonimga tegdingiz-da. Yoningni sug'urib olayma. Nega quyonni kuydirib yubording? Shoshma. O'sha baliq nahang emasmi? Nahang? Kemani nahang yutib yuborganiga ishonmayman. Ammo nahang muhrni yutib yuborgan bo'lishi mumkinmi? Lesongo vahimada bo'lsa kerak. Agar nahang tutsak, muammolarimizdan qutularkanmiz-da. Bizda ko'p ovqat va kiyimlar bo'ladi. Nahangni tutamas. Buning uchun qarmoq kerakmi yo to'r kerakmikan? Ajoyib odamlar sizda. Nahangni qarmoq yoki to'r bilan ovlab bo'larmishmi? Nega mumkinmas? Uni juda ham ulkan demaganmidim? Nima bo'lishdan qat'iy nazar, u bor yo'g'i baliq xolos. Dengiz mahsuloti. Dengiz mahsulotimi? Baliq baribir baliqda. Nima ham qilardi? Mana bunga qaranglar. Bu nahangni ko'zi. Meni qatig'ini chiqaraymi? Men aldamayapman. Nahangni ko'zi juda ham katta. Bir tasavvur qilinglar-a, ko'zi shunday bo'lsa, unda tishlari qanday ekan? Uni tishi yo'q. Ular boshqacha ovqatlanishadi. Kulmanglar. Uni qochishi boshqa. Yaxshi nahangni qanday tutishimiz kerakligini ayt. Bittagina yo'li bor. Ba'zan u suv sathiga chiqadi. O'sha payt uni ochish mumkin. Baliq nafas olish uchun suzib chiqadi demoqchimisan? Men tushunolmay qoldim. Men jiddiy gapiryapman. Nahang suv yuzasiga chiqadi.
Nafas olish uchun uni burni yelkasida joylashgan burnidan osmonga suv otadi. Bilasanmi? Ush qilib. Burun yelkada bo'lmasligini tentagan biladi. Nima? Deb putani sabr toqati cheksiz emas. Hali kitni bolasi ham bo'ladi dersan. Balki bolasini ovqatlantirarsan ham. Albatta da, taxangni bolasi bo'ladi. Uni sut bilan boqishadi. Voy avsaray. Jonimga tegding kelsin. Qo'yvaringlar. Tumshug'ini yormasam bo'lmaydi. Buncha tentaga bular. Eh, gapimni eshitsangiz shahar. Siz doim tog'da yashagansiz. Dengizni o'ringizda ko'rmagansiz. Aslida esa dengiz juda ham katta. Juda ham katta. Unda shunaqangi ko'p g'aroyib narsalar borki. Dengizda boshida yonuvchi vulqoni bor mavjudot yashaydi. O'sha mavjudotni boshida minglab mitti chiroqchalar bor. Undan qatrondek qop-qora suv kunduzday yorishib ketadi. Yana uchar baliqchalar ham bor. Ularga qanoti bor. Ular ko'p. 10 mingdan oshiq. Shunaqangi ajoyib manzara bo'ladiki, voy-ey. Buni ko'rmasdan turib tasavvur qilish qiyin. Boshqa, nahangni zambarakda o'ldirish mumkinmi? Bitta zambarak bilan o'ldirib bo'lmaydi. Kamida 10 tasi kerak. Yuringlar. Zambarak topib kelamiz. Mayli, aytibman-u, 10 tadan ko'proq kerak. Kerak bo'lsa topamiz, ketdik. Mana bunga bir qaranglar. Bu mittigina zambarakchani yelkada olib yurish mumkin. Yana boshqalari ham bor. Bu barcha qurol yarog'larning podshosi. Otganda nishonda adashmaydi. Ana u topchalar 2000 qadam masofadan o'ldiradi. Tengi yo'q qurol. Menda elakda zo'r narsa bor. Shu hosil qiladigan portlatkich. Bu koptokchani 1000 qadamdan otish mumkin. Koptokcha portlaganida 10 qadam masofadagi barcha dushmanlar ko'rmay qolishadi. Faqat xiliga ehtiyot bo'lish kerak. Tag'in uni bexosdan qo'lga olib tushirib yubormanglar. U uzoq yurtdan keltirilgan. Yevropada ham ommalashgan. Butun dunyoga dong'i ketgan biladi. Bu shisha idishni portlatkich deb atashadi. Bu juda ham xavfli narsa. Qani, ortimdan yuringlar. Aytmoqchi, sal narroq surilib turinglar. Noto'g'ri turibsizlar. Men nazarimda shunday. Men hammasini olaman. Ehtiyot bo'l. Joningdan to'ydingmi deyman? Nega baqirayasan? Nega keldinglar? Kim sizlarni chaqirdi? Sizlar qaroqchisizlar? Baliq ovlash juda qiyin bo'lsa kerak. Tinchlikmi? Arava qani? Senta yo'lbars arabani olib ketdi. Har xil tomonga chopamiz. Xo'p. Yo'ldan qoch. Kim kerak? Olov kerak, olov. Yo'ldan qoch. Yo'ldan qoch.
چون ساعت تیز دشتر بول قال تیز را یگر آزر خانم بو خنده یاخملی چی رسو بطوله ایس اینگز نگید اینگز ما بیتره نه تیپم چنو یه بار تیپ یه بار عربا آلاش بیتده تخصر احتیاط بولین تنشلنین خانم اوزین تنشلنگم بولرمدی سینی دی بولشم گی سل کالدی قره قرسش چه اداج خانم تا گیتریگه کمیز امید دایم بولده اولرگی گلنشم نیسته یپسیز ما قراخچیلر اصلی نه اولگنده قرایلر نمه او قچ بول پناهین تاسره تینته بولسم ما اگر باشینگه تکنده اونیب که تردین یول باشی بلشنده گپلشسم بلکه سینه تخصیرم دیب قطر من خوش تیار مستدر ها اندالغه دینگز بزنه کتی اپده با بایلیگلر Zambaraklarni yaxshilab tozalash kerak. Keyin otishga tayyorlab qo'ying. Aylana doirasini 3 futgacha kamaytiring. Eshkaklar ko'tarilsin. Zudlik bilan ochiq dengizga yo'l olamiz. Yelkanlar ko'tarilsin.
qishloqlarda yashasak-da, bizunga singari o'g'ri emasmiz. Bizga xalqimiz oq fotiha bergan. Muhrni qo'lga kiritganimizda Lisunga jazosini oladi. Mana bu ummonda bizni boy qiladigan nahang yuribdi. Dengizga. Nigohimizni dengizga qaratib, uni tutaylik. Ketdik! Olg'a! Bular esini yeb qo'yibdi. Dengizga chiqamizmi? Kichkinagina qayiqda nahang tutib bo'larmishmi? Ey, ovozingni o'chir, vaysaqi. Hazrati Aliylari, bizda muhr bo'lmasa-da, davlat nomini ifodalovchi nama bor. Senga poytaxtni ko'chirishimiz mumkin emas. Biz o'z uyimizni qabristonda ko'rishimiz mumkin emas. Ayniqsa saroyni, uni ko'roning xarobalari o'rnida ko'rishimiz to'g'rimikan? Haq gap, Hazrati Aliylari, mamlakatning bu qismida Koreya sulolasining izdoshlari ko'p. Yangi poytaxt qurishimiz kerak. Bu o'tmishni ortda qoldirish uchun oqlona qadam bo'ladi. To'g'ri. Sizlar aytganingizdek poytaxtni ko'chiramiz. Ammo yangi poytaxtning muhri yo'q. Shunday ekan biz ko'cha olmaymiz. Sizning 5 kungina vaqtingiz qoldi. Demak, poytaxtni ko'chirish bahonasida vaqtni cho'zib turmoqchi ekansiz-da. Moho buni uddalaydi deb umid qilaman. Ko'roni yo'q qilish bilan mamlakatimizni qonga botiramiz. Bundan tashqari saroy uchun ularni bolalarini tortib olishimiz kerak. Unda nahangni boshimizga o'ramizmi? Qirollik kengashi hamma narsadan ko'z yumgan. Biz esa ularni shu holatida foydalanib qolishimiz kerak. Bo'ldi, senga o'xshash vaysaqa bir yigitni tanirdim. Meni qo'lim o'zi qilishga intilyapti. Yana g'ing deguncha. Kerak emas. Yaxshisi borib ishimni qilay. Ovqat va ishimni keltiraman. Portlagichlarni otuvchi qurilma 2 dona. Shisha idishli portlagichlar 300 dona. Qurollarni bari kemaga ortilgan. Va nihoyat. Nihoyat dengiz shabadasini his etyapman. Ertadan keyin dunyodagi eng tezkor kemani boshqarasiz. Ertaga yo'lga chiqamiz. Yaval yana bir kun ortiqcha yashashini istamayman. Xo'p bo'ladi. Xo'p. Shunda. Yaval, bu mon hamon sumaga tegishli. Yo'lboshchi, bu suvni ichish mumkin emas. Dengiz suvidan o'lib qolish mumkin, ichmang. İçmeyin demez sizge. Nahay, karaylar, ana nahay. Kayırda koruyasız. Hep bu yırtkış balık. Nahay geliyordu. Kuziz açsa ise bu yırtkış balık. Yok yok yok. Bu nahay, kara geliyordu. Ye, oy. Yoqqa, yo'lboshchi. Hoy, qo'lingni ber. Yo'lboshchi, qarang, uni qutqarish kerak. Hozir nahang yeb qo'yadi. Ishla.
قره بول تورت بول خالی که جونتر کم بزده نه تقصیر بو که مده اونه در رو گره توال همز یه وال سسنگ دنیانو نره که برچه ایگه خاچب که چینگ ممکن اما من دنیا دگه این تزیر هر کیمه ایگه سمن یانوز همون چه بود که نمیده شش نرسه قره انا اونو ما من اونو تیز دیگه سواله خواهیل آی چسود میگیزه برای رسد تیز راباته است کمر بسن چه نگه ایمر سنه سن نمه خلشم که رای تیز را کمر لا حرکت کریم من موسن چه خانه یختم نینگه تهلنین زمره تیار وای جنگه تهلنین زمره ایلن تهلن اونگیلنو والا من اندیگه آت میبسن وای آتنگ بوتاچ سیز دنیا دگه این تزیرر کیمه دیگن این شما Men bunday demadim. Haliga. Senta, besorno hozirlang. Aftidan naqang rahatga ravona bo'lgan shekli. خانه که رایی لکچه یو آرخه که آره او وای یه اونو کنه قایل بزده خنگ روش ندیگ یش هستن روش ندیلر Bu yırtıcı balık. Adi balık. Nakhengler bu tülleyi başkaçı buladı. Nakhat ki bu nakheng bulmasa. Bu nakheng emez. Niçin artık kaytarışım gerek. Gitni süzgüçler ucu diyen vurken. Onun bir de süzgüçünü uzuyor bu yırtıcı balıktan katarak. Hey. Ne ben nerede vayse yapsan. Korkangı hoş görünedi. Sen nakhang xuddi uyda katta degandek. Mana ko'rdik, nakhang ikkita sigirdan katta emas ekan. Qayiqni tuzatamiz-da, yana dengizga chiqamiz. Nima? Ha? Wa illa nataha. Ay, yaramas. Tentak, endi nahangni qanday tutamiz? Yaxshiroq nishonga ol. Ustaladik! Bu zambaray bilan nahangni tutamiz. Kim o'g'irlamoqchimisiz?
Nahotki shunday ki mana bir kishi boshqara olsa. Bekuda o'lyapsizlar. Keyin mana o'g'irlay olmay xaloq bo'lamiz. Bo'ldi, men bu ishda ishtirok etmayman. Yo'q. Bunda tayyorin ish qilib. Keyin mana sen boshqarasan. Keyin mana bir kishi boshqara olmaydi. Senga yordam berishadi. 30-chiga kim ham quloq solardi? Meni har kuni urishadi. Men bunga rozi emasman. Yo'q. Bugundan boshlab Chulbon 2-chi o'ringa ko'tarildi. Nega endi? Ha, agar yo'l boshchiga yordamim kerak bo'lsa, men harakat qilaman. Mayli. Roziman. Talla. Sen. Sen. Va ablah. Rosa ustimdan kulganding-a, yaramas. Endi ham oqsoqolga qo'l ko'tarasanmi, a? Endi u oqsoqol, ha, u taqsir. Osh, diqqat bilan eshitinglar. Ummonda suzish, ko'lda suzishdan farq qiladi. To'lqinga qarshi suzsang halok bo'lasan. To'lqin bilan birga chayqalish kerak. Tushunarlimi? Nafasingizni ushlab turasiz, keyin nafas chiqarasiz. Ha, buni yaxshilab eslab qoling. Aksincha qilsangiz o'lasiz. Qaroqchi ekanligimda meni savdoyi nahang deb atashadi. Dengizda menga quloq solishingiz kerak. Shunday qilishimiz kerakki, bizni ta'qib etishmasin. Yo'lboshchi bilan yordamchisi boshqa kemalarni yondirishga ko'maklashishlar kerak. Tog'dagi xatoyingizni qaytarmang. Hamma bitta rejaga amal qilish kerak. Xo'sh, demak, siz ikkovingiz vazifangizni bajarib bo'lganingizdan keyin men darhol kemani egallab olaman. Boshqalar bilan birga sizlarni kutib turaman. Shundan so'nggina yengil nafas olishimiz mumkin. Ha, eng muhimini aytish esimdan chiqayapti. Mana senga. Yuringlar. Tushunarli deyish kerak emas. Diqqat bilan eshiting, yo'lboshchi. Siz hech narsani tushunmaysiz. Sal e'tiborliroq bo'linglar. Esingizda bo'lsin, hammangiz meni aytganimni bilasiz. Yaxshi, tushunarli. Aytdim-ku, tushunarli, tushunarli deb vaysay bermang. Endi men sizga yordamchiman. Hamma gapimga hamma quloq solish kerak. Albatta. Ha, xuddi shunday bo'lsin. Chizgan chizig'imdan chiqmaysizlar. Yo'lga chiqishga shaymiz. Iloji boricha kam odam qolsin. Qolganlar tepaga chiqishsin. Hamma kemaga chiqsin! Muammo chiqdi. Bu yerda dengiz qo'shinlari bor ekan. Dengiz qo'shinlari? Oha, endi nima qilamiz? O'rinbosar. Faqatgina shu yetmay turuvdi. Yo'lboshchi kelgach nima qilishni o'ylaymiz? Opa, nega buncha imirsidayapti, ha? Sizga tayyorlaring, rejaga aniq amal qilamiz, tezroq shoshilinglar. Bo'la qoling. Ey, kimsan? Tezroq bo'la qolsang-chi. Kimsizlar? Hozir, hozir. Hozir. Mana senga. Mana. Thank you.
aka! Tezroq bo'ling! Qoching ulardan tezroq! Mana senlarga! Jansajon! Zobit Moho? Umid ham qilmagandim. Joning juda savil ekanmi? Sen boy bo'lishni juda ham orzu qilganding. Bugun ishni oxiriga yetkazmasdan qo'ymayman. Ovozingni ochchar! Bugun dunyoni tark etasan shekilli. Menga barabar. Yo'lboshchi, tezroq kelib qolsangchi. Yo'lboshchi, yo'lboshchi. Arqon uchday! Qani? Yaxshi, tortinglar! Tortinglar! Kuchliroq! Seni kallangni uzish uchun qaytib kelaman. Hammasi yonib ketibdimi? Bir nechta kema qopdi xolos. Nahangni tutganiga yo'lga chiqamiz. Shunday deysiz, qarang, kemalarimiz shikastlangan. Ummonda qanday yashaymiz? Diqqatdan eshit. Bizga davlat muhrini o'g'irlagan qaroqchilar hujum qilishdi. Garchi biz kemalarimizdan ayrilgan bo'lsak-da, Chosonning muhri uchun jonimizni xavf ostiga qo'ydik. Muhrni qo'lga kiritgach, bizga hujum qilgan qaroqchilarni qanday topamiz? Ularni albatta topamiz. Endi bu qaroqchilar qishlog'i hisoblanadi. Aholining bari qaroqchilar bilan til biriktirishda ayblanadi. Bu sumotlarmi? Qiziq. Dengiz tubi suv o'tlari bilan qoplangan. Demak, bu yerda nahanglar yashashadi. Qaranglar, nahang! Uning yelkasiga bayroq sopi qadalgan. Kattaligini qarang. Rostdan ham yelkasida bayroq hilpirayapti. Katta qarmoqni tayyorlang. Hop bo'ladi. Biz tayyormiz. Xonim, sizga nima bo'ldi? Nima? Fikringizdan qaytdingizmi? Yonidagi bolasi shekilli. Judayam kichkina ekan. Nima?
اونچالی یخش کرال میب من اما نخنگ بالا سخال سود ایمه دیگن یاشده مزخم همز چرچدیک اما حیاتمز نو ازگردرشن نخنگ لرنو اولدرش گریم از خانم بویرونو بیکار خلاسیز ما یک نخنگ مولجلگی آلینگه اما اونگه تکی سامز کم بو ابلغ نمه لرنو ویلب قالدین گوز یتگون چه سو آقل آدم کتران نرسگی انتلده بو همان بزگه تاره گلمیده انا اوندن باشقه کیچ کم ده دنگیز کسلی یاق های آدملر تپکه تاردینگلر دیدم که آخر شنگیز نه ایم های ورده دگلر نگه قطب قالدیم گز منو و ابلخ راستنم قناخچو بگن شکلی من ارسن ارگن و آلو بونی گمدان خلش کرد یعنی اینکه ارنگ و تو آلگر ایگه اولای ما نه دوالره یال باشچه منگه بر دقیقه ایت برقراتی میان بر نشتر چیم میاب من چیکسیز و ماندگی نخنگلر بیتده یا که اکتیم از مخرونه یوتیو بارگن نخنگنه قنده تاپمز بو آسان بز نخنگلرن برین کتن تتگرمز و آخر مخرونه یوتیو بارگن نخنگنه تاپمز نخنگلر اون نخنگی کتده مسکن یپم که قشل استلرم هم مسنه تتمز اخسیزلر برتده آمه تاغلیکلر بونو آسانده بویده افسیلر من نخینه قرماغ بلند تطماخچی مسیز نو امید گوش پرچسمه ده سخیه تارتا دیگن قویل مقام آره یندی کزینگز دی کتر آقا چین منه بو نخنگ قلیله راستنم اونو برنی یلکسته ایکن بو دخشت میان اونو برنی یلکسته دیگنده بو خانه برکوره ایچه اختدم بو ارگاچ شکلی تنسته جیدیم چیده ایکن چیده دیگنه شما نخواد که بوندنم که تسو بوسن البته اونو مایلوه شنو خنگی کتده که بونو تصورم قلال میسیز در شنو خنگ نتوتماخ چه مدیرم نما اونو تتوش ممکن موزه نخنگ نه دینگیز مخلوقات دیگن سیز امس مدیز اونو قورش یه چه قدش ممکن دیگن دیز سیزگرم بوده نخنگ نه شنو خنگ بلکن بولده اوزه نگه بزنی گلدن قیتر مدین آرتینگدن دنگزگی ارگشترک گلدین او ای جلرگر سیزرگه نخنگلر اولکن بولد دیم یه چی مرد آید کندم های او آنن چارنده این کچکنه بای سخه اونو منچلر کتالگنه نگه باشدن آقا اید مدین منه سنگه منه او ای بوسو مامه نما تریک قلب دم ها سیزدر نشنده قویب قویر کم مم سیزدر ده دنگز و بالقلر بار بزده سیزم برگلر و کت ده قرماقلر نما دی سیزدر بگن کم رخلت که روانه بلر کن دنگز کم گردن بیرد که نه کلینلر جن قلمت سیزدر 5000 کشلی کشنه گینگن سکو 5000 دیگن این سال آشری بار لگن کلینلر جن قلمت بز بودن یاده اشتنب قلدی hatto ko'zlarimiz ham xiralashyapti nima deding kalta o'ylamanglar ularda zambaraklar bor bizni boshqa ilojimiz yo'q suma bu ikkovimizni adovatimiz xolos biz yakkama yakka jang qilishimiz kerak aqli kalta ayol sendek ayol kema boshlig'i bo'lolmaydi yigitlar uning kemasini kulni ko'kka sovuring Uzar, bir dakika, yine bir dakika, ben sizi geliyordum.
Harbiy kema. Odam go'shti ish kerak. Baliq bilan ham yashab bo'lar ekanman. Ha, biz tog'li yigitlarmiz. Taqsir qaroqchilardan doim baliq kiri keladi. To'g'ri. Tog'lar haqiqiy erkaklar uchun, dengiz esa ayollar uchun. Buta ham tog'da yashagan. Shunday. Qaroqchilar shunaqangi ovsarki, hayotini kemaga ishonib topshirishadi. Shuning uchun ham ularni juda ham ovsar deyishadi-da. Bu gap to'g'ri. Ha, yashasin tog'lar. Muqaddas Buta meni kut. Men sunak tog'i yo'lbarsiman. Bu o'sha jinni yo'lbars-ku. Eski tanishingizmi? Qani, ularni kemasi zambaraklari to'sib turibdi. Yo'lboshchi, uni qara. Biz ikki o't orasida qoldik. Vaqt bo'ldi. Hujumga! Kemani qo'lga oling! Hujumga! Kimga qarshi? Ana u ablaqga qarshi. Men yordamga keldim. Xonim, yordam bering. Sen kimsan? Men tog'lik savdoyi. Bu jangni bizga daxli yo'q. Keta qolaylik. Bilganlardan qilib berishmaydimi? Bu to'zilimni taqiqlaydi. Qo'lga qurol olmang. Qilishni tashlang. O'lishimga hali erta. Men yashashni xohlayman. Yo'lboshchi, eshityapsizmi? Kema suzib ketyapti. Yo'lboshchi! Sen uzoq chidading. Kema boshlig'i Suma g'olib bo'ldi. Tabriklayman, kema boshlig'i. Qoyil, g'alaba! G'alaba! Tabriklayman, qabul qiling. Sen kimsan? Tog' yo'lbarsi Chasa Jumman. Chasa Jummisan? Demak, tog'liklar va dengiz qaroqchilari hamkorlik qilishlari lozim. Kelinglar, bir umrga birodar tutinaylik. Axir deyarli birodarlarmiz-ku. Ha, og'a, og'a! Og'a! Bosqinchilarni hammasini qirol qo'shinlariga topshiramiz. Ularni tanasini boshidan judo qilishadi. Ular Sumaga qarshi qilich yalang'ochlashga jur'at etishdi. Sizni mansabingizdan judo qilishgan. Chunki siz birodarlaringizga xiyonat qilgansiz. Nazarimda sira ham o'zgarmabsiz. Faqat boshqalar haqida o'ylamaslik kerak deb necha marta aytganman-a? Barcha tentak odamlar oxir oqibatda hokimiyatdan mahrum bo'lishadi. Вы такой мудрый капитан. Мы просто случайно. Biz shunchaki tasodifan bemahalda o'tib ketgan yo'lovchilarimiz. Bizga keching. Bosqinchilar qaroqchilarga qarshi jang qilmoqchi bo'ldimi? Bu aqlga sig'maydigan narsa. Albatta, u bunday qilmaslik lozim. Meni kechiring. To'g'ri yo'lbarsa shunaqangi muloyimlik bilan kechirim so'rayapti-ki. Salom xuddi unda kechirim so'ray. Unuttingizmi?
O'zingiz aytgan edingiz-ku, qaroqchini ikkita yo'li bor. Baliqlarni boqish yoki ajdarho oldiga qaytish deb. Bosqinchining ham ikkita yo'li bor. Pulni olish yoki balki ularni hayotini saqlab qoling. Shoshma, men hali gapirib bo'lganim yo'q. Xonim! Yo'lboshchi! Yo'lboshchi! Nega Yevolni o'ldirdingiz? Unda katta qarmoqlar bor edi. Nazarimda u baliqni o'ldirmoqchi bo'lgan va shu paytgacha nahanglarni poylab yurgan. Ammo niyatiga yetolmadi va o'zi baliqlarga yem bo'ldi. Men ikki barobar ko'p soliq to'layman. Sizlar xotirjam bo'lishingiz mumkin. Sizning hayotingiz qancha turadi? Nahang uchun qancha mukofot tayinlangan? Nahang uchun mukofotmi? Nahangni tizsangiz hayotingizni saqlab qolaman. Aks holda sizni o'lim kutadi. Shundaymi? Aytgancha endi men buyruq beraman. Siz esa nahangni tutish uchun javobgarsiz. Tushunarlimi? Siz istaganingizni qilishingiz mumkin. Faqat iltimos. Bitta narsani unutmang. Nimani? Bu kemada men buyruq beraman. Qolmasman. Men.
sen o'zi qaroqchilar bilanmi yoki biz bilanmi? Hozir buni nima ahamiyati bor? Qaroqchilar ham bosqinchilar ham bari bir go'r. Avsar, qaroqchilar va bosqinchilar turli mavqeyga ega. Sen umuman gapirmasak ham bo'ladi. Menimcha hozirgina jangda yutqazdingiz. Sizni yo'lboshchingiz shunaqangi qo'rqib ketdikki, hatto kechirim so'radi. Ey, ispas, bu haqiqiy yo'lbars edi. Lesungiga qarshi mardonavor jang qilgan, tushunarlimi? Lesungi, u kim o'zi? Voy, savatsizlar. Qirol ismini qayerdan bilardingiz, a? Qirol ismi bilan ishimiz yo'q. Biz faqat ajdar qizi Yevolni tan olamiz. Ajdar qizi? Ha, ajdarning qizi. Bizni yo'lboshchimizning oilasi bo'rilar to'dasidan. U qadimiy urug'dan. Ey, uxlama. Dengiz chiqindilari bilan gaplashma. Nimuncha menga yopishib oldingiz? O'z holimga qo'ying. Tog'liklar haqiqiy erkaklar. Qaroqchilar haqiqiy erkak. Yo'g'e, mushtikni qizga bo'ysunishadi. Mushtikni deysanmi? O'zingiz xuddi moldek ildiz kavshaysizlar-ku. Sizlar esa sasiga balig' yeysiz. Bas qilsangizchi. Muttahamlar, urina. Ты ведь притворяешься? Хану, балки юну болсай, болар мы да? Qo'lingiz bog'liq bo'lsa, qanday yuvinasiz? Ovqat yeyish, suv ichish kerak, axir. Bir amallab yuvinib olsam kerak. Siz yuvinavering, men qaramayman. Balki qo'lingizni urib sindirarman. Birato'la kishandan ham qutulib olamiz. Hazratlari, ko'ryo buddaviylari qarshilik ko'rsatishmoqda. Rohiblar va ularning qarindoshlari katta ta'sirga ega. Ziyonchilar buddaviylikni targ'ib qilishyapti. Ularni mol-mulkini davlat xazinasi foydasiga musodara qilish kerak. Hazrat oliylari, ko'ryo isyonchilarni zudlik bilan bostirish kerak. Men ham shuni xohlardim, ammo haligacha qo'limda davlat muhri yo'q. Biz muhrni topishga urinyapmiz. Yaxshiroq harakat qilishingizni maslahat beraman. Sizni faqat 2 kun vaqtingiz qoldi. Ammo harakat qilayotganingizda natijasini ko'rayotganim yo'q. Nahanglar ham boshqa jonivorlar singari o'ziga yarasha fe'l-atvori bor. Biz uni albatta tutamiz. Buning uchun 2 kun yetarli. Nahang juda ham ulkan. Tuta olarmikansiz? Onasini o'rniga bolasini tutamiz. Turgan gapki, ona bolasidan voz kechmaydi. Shu tariqa birdaniga 2 quyonni tutamiz. Bu qizni nega qoldirdingiz? Nahang ajdar farishtasi, shuningdek ummon ruhi hamdir. Ruhni tutib olsak, ummon g'azabga to'ladi. Bu qanchalik qayg'uli bo'lmasin, ayni shu qiz ajdarni ko'nglini yumshatdi. Menga qarashli bo'lganingda shu qo'ylarga tushmasding.
Aklida o'shanda seni o'ldirsam bo'larkan. Tentak qizgina. Qanday bilak uzuk? Oyimni sovg'asi. Oyimdan qolgan yagona yodgorlik. Oying qayerda? O'lganlar. Askarlar o'ldirishgan. Nima uchun? Meni dadam qaroqchi edilar. Oyim esa dengiz bo'yida yashardilar. O'shanda sizdan ham jahlim chiqqandi. Sizni zobit deb o'ylagandim. Bularni bari o'tmishda qolib ketgan. Nega harbiy xizmatdan qochgansiz? Bu meni ahmoqligim bo'lgan. Aslida qolib, mamlakatimni himoya qilishim kerak edi. Nega mamlakatni himoya qilish kerak o'zi? Chet elliklar bostirib kelishsa, qirollar va saroy ayonlari birinchi bo'lib qochib qolishadi. Bolalarni qul qilishadi. Odamlarni oxirgi burda nonini tortib olishadi. Bunday mamlakatni deb jonini fido qilish shartmi? Yaxshisi yaqin odamlarni deb o'zini xavfga qo'ygan ma'qul. Mutlaqo haqsiz. Mana shuning uchun ham men nahangni tutmoqchi bo'lgandim-da. Yashirinib yurish jonga tegdi. Hammamiz boy bo'lishimizni istagandim. Sizni oilangiz yo'qmi? Yo'q edi. Ammo endi taqdirimni topdim. Aftidan judayam hazilkashga o'xshaysiz. Men hazillashmayapman. Janiba, mening uchun hayotimdagi eng qimmatli inson bo'lishga rozimisiz? Voy, sohib jamonimiz qizarib ketdilarmi? Olovni deb bo'ldi. Yuvinishimiz kerak. Oppog'oy bo'lib qoptilarmi? Yuring dedim. Xonim, dengiz suvi iliqqina ekan, ha? Mayda kisavur basharamga qarab, iljayib tursa-ya. Mayda kisavur deysizmi? Meni kallam uchun 200 ming va'da qilishgan. Tog'lik isyonchilarning yo'lboshchisiman. Men uchun 500 ming va'da qilishgan. Bunda ahamiyati yo'q. Inson nimalarga erishgani muhimroq. Qarang. Mana u chandiq zobit bilan jangdan qolgan. Mana bu chandiq esa Vietnamdagi dengiz jangidan istalik. Men saroydagi 50 nafar soqchilarni o'ldirganman. Men esa yolg'iz o'zim 5000 kishi bilan urushishimga to'g'ri kelgan. Men esa Sher changalidan omon qolganman, qarang. Hoy, ajdarni ko'rganmisiz? Bu nimaligini bilasizmi? Meni ajdar tishlab olgan. Qo'rqinchlimi? U yoqqa qarang, u yoqqa. Do'zaxga tushib qoldingmikan deb o'ylagdim. Boshqa yigitlarning ahvoli nima kechdi ekan, ha? Pak Yu Kwan Do yil sharafiga ega bo'lganlar. Boshqalarga ham shu nasib bo'lsin. Peshonam qursin. Men tog'larga qochib ketgandim, ammo dengizda o'lish peshonamga yozilgan ekan-da. Biz birga ishlaymiz. Hamkorlarmiz. Shunchamadimmi? Tarixni yangi sahifasini ochamiz. Yo'lboshchi? Ha? Ey. Nima qilyapsan? Nima? Senga nima kerak?
Nima? Menga gapiryapsanmi? Ha, senga gapiryapman. Nima? Chim, pasqa. Qorayni o'chir. Qoramni o'chiraymi? Nega yopishib olding? Men yopishdimmi? Chim. Sen ham yo'qol. Menga de baribir. Nega bir o'zim qiynalishim kerak? Nega hamma tekis joyda o'tiribdi-yu? Men oyog'im ostida teshik bor. Desam og'riyapti. Hech biringizni ko'rishni istamayman. Uni kechiring. Kechirib meni pishirib ye. Bizni baribir qatl etishadi. Bas qil. Bas qilmayman. Mana u xonim bilan yurboshchimiz shu yerda. Man eshing yedingmi? Yo'q, shu yerda. Sizlayam qo'rqmay qolibsizlar-da, qoroqchilar. Bu yoqqa. Mana u tonkalarni ko'zimdan yo'qoting. Nima bu? Voy! Men bu yerdaman. Xonim. Yo'lboshchi. Shunday. Shu yerdaman. Yo'lboshchi. Meni qutqaring. Xo'pmi? Qutqarasiz-a? Rahmat. Rahmat. Meni unutmanglar. Voy! Men bu yerdaman. Voy, ey! Qo'lim og'ridi. Nima bu? Yaqinlashmang. Chekmiyoni qayoqqa yashirdingiz? Sen tog' isyonchilari tomonga o'tib ketishing shart emas. Oldingizda judayam aybliman. Axir xayrlashmasdan qochib ketdim-da. Sen doim bizni birodarimiz bo'lib qolasan. Sen buyuk odam bo'lishing kerak. Meni tushunyapsanmi? Tezroq bo'linglar. Summa bilan jang qilmoqchimisiz? Dengiz janglari qaroqchilarni mahriga tushgan. Toqqa qaytinglar. Aytmoqchi edimki, agar toqqa yo'lingiz tushib qolsa, biz xursand bo'lamiz. Sizlarni oilamiz a'zosi qabul qilamiz. Bunday mehmondo'stlikni hech kim rad eta olmaydi. Menda taklif bor. Agar istasangiz, shu yerda qolishim mumkin. Ko'nglingiz tilasa, men bilan birga keting. Men nizomni buza olmayman. Sumani yo'q qilishim shart. Sumani albatta yo'q qilaman. Bilan qaranglar. Dengiz rangiga qarab nahangni topamiz. Murutlar quyuqlashyapti. Orqaga qaytganimiz ma'qulroq. Nahang ajdabni farishasi-ku. Uni tutish oson bo'ptimi? Ana bola qol. Qorina qol endi. Yaramas nahang. Yuqori tezlikda olg'a. Bu qirol qo'shinlarining ishi ekan. Ular qishloqni qaroqchilar qishlog'i deyishibdi. Erkaklarni qirib tashlashibdi. Bolalarni qullikka olishibdi. Bu mo'xon ishimi? Bu ablahni riyokorligi chegara bilmaydi. O'sha ablahni topib, boshini yechib tashlashim kerak. Qanday qilib dengizga qaytamiz? Yana jang qilamizmi? Men dunyoni qutqara olmayman, ammo yaqin odamlarimni himoya qilishim shart. Shunday. Unda o'sha yerda qolish kerak edi. Oldin berga qaytdingiz keldi. Endi orqaga qaytasizmi? Cho'lbon.
Sen endi hisob bo'yicha ikkinchi bo'lasan. Ketdik. Nega qaqayib turibsizlar? Yuringlar, yuringlar. Yo'lboshchi, men Tanglar, keveringlar. Yo'q, to'xtang. Davom eting. To'xtang. Ularni qo'ldan chiqarib yuboramiz. Bu kemada men buyruq beraman. Men kema boshlig'i summaman. Nahang bolasi suv ostida uzoq tura olmaydi. Nahang tez orada suv yuzasiga chiqadi. Tezlikni pasaytirish kerak. Pasaytiring. O, bo'ladi. Nahangni ko'ryapman. Qaranglar, nahang. Onga buriling. Onga burul. Onga burulamiz. Bizning maqsadimiz bolasi. Bolasi tutilsin. Xo'p, ular yaqin kelishmaydi. Ot. Katta qarmoqlar. Partinglar. Tezroq. Xo'p bo'ladi. Zambarakdan o't oching. Otmang. Gapimni diqqat bilan eshitinglar. Nahangni qo'ldan chiqarsak, kunimiz bitta deyaveringlar. U ruh ekanligini unutdingizlarmi? Xo'p bo'ladi. Shu yo'l bilan nahangni tutish oson deb o'ylaysizmi? Ajdar farishtasi yaqinroq kel. Suv yuzasiga tushaq. Zambarakdan oting. Tayyorlaring. Portlagichlarni uloqtiramiz. Chaqirgan shekilli. Ana u qizni. Tezda suvga uloqtiring. Xo'p bo'ladi. Nayzalarni oting. Qirg'oqqa qaytib, nahangni tortib ketamiz. Qayrilamiz. Xo'p bo'ladi. Omondan bu haqda kelishgandik-ku. Biz bilan bo'lishni xohlamaysizmi? Farosatli ekansan. Odamlarni bilmas ekansan. Yordamchi, labay. Agar olov qo'riqga yetib borsa, hammamiz ko'z ochib yumguncha baliqlarga yem bo'lamiz. Buni unutmang. Kemaga tushganni joni bir deyishadi. Bir kunda o'lishimizni xohlaysizmi? Buni hali ko'ramiz. Menga tahdid qilishga haddingiz sig'dimi? Chunki men haqiqiy erkakman. Toshlar qizi. U qaytibdi. Ya!
kelibsan. Tuzukmisan? Nahangni qo'ldan chiqarmang. Uni mahkam ushlang. Sanchi, men o'tkazib yubor. Bosqinchining ikkita yo'li bor. Pullar yoki sohib jamol ayol. Bu haqda keyinroq gaplashamiz. Yo'q, topishyapsizlarmi? Bugun ikkimizdan birimiz qirg'oqqa qaytmaydi. O'sha men emasligim aniq. Rahmat, juda vaqtida keldinglar-da. Seni ham odam bo'lishing uchun imkon bermoqchi bo'ldim-da. Yevol! Dunyoga jo'nataman. Yeah.
Qochinglar. Hozir kema portlaydi. Tezroq bo'linglar. Kema portlaydi. Kema portlaydi. Do'zaxga ravona bo'l. Jungildan kechirim so'ra. Qo'mondon, bari bir-biriga o'lish peshonamizga yozilgan ekanda. Chasajunman. Meni eshitasizmi? O'sha isyon ko'targan zobitman. Choson bu xitoycha nom demak. Men xitoylik ekanman-da. Men Min saltanatining fuqarosi bo'lishni istamayman. Siz bo'lib o'tgan ishlardan xulosa chiqarishingiz kerak. Hokimiyat tepasida sizning sulolangiz bo'lsa-da, xudo sizdan davlat muhrini tortib olishni ma'qul ko'rdi. Ilohiy qonun yo'lida hatto nahang ham o'zini qurbon qilishga tayyor. Ammo bizni qirolimiz Xitoy muhrini topish uchun o'z odamlarini o'limga jo'natadi. Siz qanday dunyoni yaratmoqchisiz? Iltimos, o'ylab ko'ring. Agar xalq uchun davlat bunyod etmoqchi bo'lsangiz, unda men sizga xizmat qilishga tayyorman. Yuborgan ekanda. To'g'ri aytyapmanmi? Xizmatkoringiz o'limga munosib. Yaramaslar. O'zingiz olib kelgan bolalarni zudlik bilan uyiga jo'natinglar. Hazrat oliylari, bu Xoqon minni buyrug'i edi. Ovozingni o'char. Sen esa Xon Sanjil. Bugun Xoqonni huzuriga jo'na. Nima? Boyishni to'g'rilab kel. Zudlik bilan. Agar buni qilmasang, bolalaring qul va haram og'asi bo'lishadi. Tushunarlimi? Xo'p, bo'ladi. Undan ko'ra chuq ketganim yaxshi edi. 1392-yilda Li Sunge buyuk Choson davlatini barpo etdi. 1403-yilda esa saltanat yangi davlat